Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Fransiya poytaxti Paris shahridagi Eiffel minorasini ko'rish uchun har yili dunyo bo'ylab millionlab sayyohlar kelishi hech kimga sir emas. Parijda 129 yil oldin, ya'ni 1889-yilning 31-martida Eiffel minorasi ochilgan edi. O'sha kuni konstruktor Gustav Eiffel minorasining yuqori qismida fransuz bayrog'ini ko'targan Parijning eng taniqli me'moriy obidalaridan biri, Fransiyaning ramzi sifatida dunyoga mashhur 300 metrni tashkil etgan minoraning kichik ko'rinishlari boshqa mamlakatlarda ham bor. Kamoljon ota Jo'rayev 70 yoshda. Fransiya 98 futbol jamoasining ashaddiy muxlisi. Ota jamoaning o'yinlarini ko'rish uchun bir necha marotaba xorijga ham borgan. Jahon chempionati kechu Fransiyaga ishqvoz bo'lib, shu 98-yildan shu ishqvozchilik boshlandi. Shu sudrab kelyaptida, shaq qarab meni. Buni shuni qildim, uni qildim. Parijga borish va Fransiyani ko'rish Eiffel minorasining yonginasida suratga tush maqsadida bo'lgan Komiljon ota ayrim sabablarga ko'ra bora olmadi. Daryo yoniga bora olmasang, daryo sening yoningga keladi degan naqlga amal qilgan ota 2004-yilda o'zi istiqomat qilayotgan Jangetmon qishlog'iga minora qurishni boshlaydi. Haqiqiysini ko'rmaganman hali ham. Ko'rmaganman-u, nima men futbolga ishqvoz bo'lganman-da, shu futbolning orqasidan shu narsalar paydo bo'ldi. O'shanga ishqvoz bo'lib boraman, ko'raman dedim, lekin nima erishganmiz, erishdik, mana xursandchilik qilib. Kattakon Eiffel minorasini qurish ishlari katta mablag'ni ham talab qildi. Birinchi borini xarjlagan ota ish to'xtab qolmasligi uchun haydab turgan mashinasini ham sotib, pulini shu minoraga qurishga sarfladi. Bu temirlar aytdan pichi bir 100 metr, bitta 50 metr qilib topib, pichi yig'dik. Keyin undan keyin o'sha bitta nima yangi tiko mashina edi. O'shandan keyin o'shani puli ketdi-da. Nima mashinangizni sotgansiz? Ha, mashinani shunga deb sotganman. Qancha temir ketgan edi bu uchun? Taxminan 10 tonna temir ketdi. 10 tonna temir ketdi. Rosti minora qurayotgan vaqtida Komiljon ota Jo'rayevni ustidan kulganlar ham bo'ldi. Shuncha mablag' sarflab oddiygina Eiffel minorasini kichik ko'rinishni qurayapti. Ko'p mablag'iga uy qursa bo'ladi deguvchilar ham bo'ldi. Ammo shinavanda ota shashtadan qaytmadi. Ay endi nima deydi, toshib ketibdi deydi, yo oshib ketibdi deydi, shunaqa nimalar ham gaplar ham bo'lgan. Biroq kim qanaqa tushunsa o'shanaqa nima hukm chiqarib aytavergan. Yo'q, men endi bir narsani isbot qilaman sizlarga deyolmaganman. Endi balki men o'zim ham bunchalik mashhur bo'lishini bilmaganman. Qurib bitkazilgan Eiffel minorasi Farg'ona viloyatining Furqat tumanini mashhur qildi. Tuman haqida kimdandir so'rasangiz, Eiffel minorasi bor joymi deb taniydilar. Qurilish bu qishlog'imizda butun O'zbekistonga, kerak bo'lsa butun atrofdagi respublikalarga bu darajada ma'lum bo'lib ketishini hech kim o'ylamagan. Mana hozir bilib ko'rinib turibdiki, butun O'zbekiston, nafaqat bu Farg'ona vodiysi, butun O'zbekiston qayerda bo'lsa, so'rasa qayerdansan desa, shu Fransiya 98-si hamma taniydi. Mana qishlog'imizni butun O'zbekistonga tanitib turgan bitta Eiffel minorasi. Buni hech kim inkor qila olmaydi. Qanday sharoitda qaysi shopirga bo'lsa ham shunday deb aytaman, o'sha Fransiya 98-ni oldiga borsam sam olib keladi. Qaytdi u Qo'qonda shopirman, bo'ydanikimi, Yepandikimi hammasi biladi. Farg'ona viloyatida qurilgan Eiffel minorasining ayni vaqtda biz 3-chi qavatidamiz va yana 2 qavat yuqoriga ko'tarilsangiz bo'ladi. Umuman mana shu Eiffel minorasi 21 metrdan iborat. Bu yerga chiqib, Farg'ona viloyatining Furqat tumanini manzaralarni bemalol tomosha qilsangiz bo'ladi va qaysidir ma'noda bu ham o'ziga yarasha zavqli. Kimlarning uyi ko'rinadi bu yerda, misol uchun o'zingizning uyingiz, o'g'lingizning uylari ko'rinadi? Hammasi o'sha. U firmamiz bor, firmamiz ham ko'rinib turadi. Demak, Eiffel minorasini ustidan nazorat qilar ekansiz. Ko'rib turamiz-da, har doim zerikkanda. Endi Eiffel minorasini kechqurun chiroqlari yonadi. Bu yerda ham chiroqlar yonadimi? Ha, yonadi, yonadi, kechqurun yonadi. Gavjum, gavjum bo'lganda odamlar kechqurun dam olishadi. Ketadi, o'sha bir marta keldi, oxirigacha o'tirib yakunlab ketadi. Qandaydir bir mazza qiladi-da. Zavq oladi. Ha, haliga ovqatlanadigan joyda shunday kelib turib, tap-tap ovqat yeb turib ketmaydi. O'tiradi keyin. Bugungi kunda bu manzilga nafaqat mamlakatimiz fuqarolari, balki xorijlik mehmonlar ham keladilar.
Amerika'da iki marta geldi. İki marta. Bir o şey elçikhanasından geldi. Bir turistler kegenekken Farg'onaga o şeylerden. Kipte taksiydi ama op gelişipti. Birga oturduk da. Onların korum kursam oldu. Germaniya'dan, Fransiya'dan. İyilige buladı. Kimdir ki Fransiya'dan buladı. Bayramlarga taklif kıladı. İkide bayramlar var mı? Biz Navroz'a okşagen Frankofoniya degen bahorda ki Ali Bastilya'nın azad kılıngan günü yazdı 14. yılda. Şu uşunga taklif kılışa, kub taklif kılışa da. Barımın da kattı, kattı adamlarına üç reis etti. Çıraylı bir önümede. Bugün kunda farg'onalik futbol muxlisi uchun Fransiya 98 deb nomlangan ushbu maskan sevimli uchrashuv manzili hisoblanadi. Bu yerda eng ashaddiy futbol ishqibozlari jamuljam bo'lib, maroqli suhbatlar qurishi yaxshi an'anaga aylangan. Darvoqa bu yerda nafaqat Eiffel minorasi, balki Versal darvozasini ham ko'rishingiz mumkin.